Xuda, Xudayu, qizim sizga omonat bo'lib turar ekan. Jon quda, jonim qudam, uyimni nurin berdim sizga. Jon qudam, jonim qudam, uyimni borin berdim sizga. Jon qudam, jonim qudam, mehnatini olmasdan baxtini berdim sizga. Jon qudam, jonim qudam, imkon qadar tarbiya qilib berdim sizga. Jon qudam, jonim qudam, bolamni avaylab turing. Qizingizdek mehribon onajon bo'lib yuring. Qudajonim, iltimos, gavharim berdim sizga. Uyimdagi eng qimmat boyligim berdim sizga. Jon qudam, jonim qudam, papalab katta qildim. Jon qudam, jonim qudam, ko'zim nurini berdim. Jon qudam, jonim qudam, mehnatin ko'raman deb rohatin berdim sizga. Uyimdagi eng qimmat gavharim berdim sizga. Jon qudam, jonim qudam, mabodo yoshlik qilsa, idishingiz sinib tursa, urishib koyib yurmangiz, bilmaganin sekin asta o'rgatib ham qo'yingiz. Jon qudam, jonim qudam, omonatim sizgadir. Qiyomatda yuzingiz yorug' bo'lsin sizgadir. Jon qudam, jonim qudam, qizim endi begona, sizga berdim qizimni, endi bo'ldi qiz ona. Ana endi qiz onasini davramizga bejiz taklif qilmadik. Assalom deb egilib, sizga omonat deb bildik. Xudojon, bilmaganini o'rgatib turing. Xudojon, sal hayajon bo'lsa, qizim deb qabul qiling. Kelin poshsho qaynonaga qovoq uyib yurmangiz, labingiz chichaytirib, voy achchiq qilib turmangiz. O'shanda eng yaxshi kelin unvonini olasiz. Kundalikka 5 bahoni qayta qayta qo'yasiz. Gapimga to'g'ri degan qarsayni qarsillatib.